Kronos Film takdim etadi. Hukmdorning fojiasi. Yeji Kovalerovich filmi. Ssenariy muallifi Yeji Kovalerovich. Rollarda Pavel Delak, Magdalena Meltsich, Boguslav Linda, Mikhail Bayor, Yeji Trelya, František Pečka, Kshishtov Mayshak va boshqalar. Bastakor Jan Kaczmarek. Rassom Janusz Sosnowski. Tasvirchi Andrzej Yaroshevich. Rejissor Yeji Kovalerovich. Hocam, opangizni o'g'li Mark Vinitsiy kichik Osiyoga yurishdan so'ng sizni yo'qlab kelibdi. Kirsin. Tangrim umringizni ziyoda qilib, Asklepiy va Kiprida ilohlari iste'dodingizni bundanda yuksaklarga ko'tarsin. Rimga xush kelibsan. Kipridadan juda minnatdorman. U meni doim himoya qilib rag'batlantirgan. Armeniyadagi urush qanday kechmoqda? Bu urushni hech kimga keragi yo'q. Korbulon bo'lmaganida mag'lubiyatga uchrashimiz aniq edi. U haqiqiy jangchi, to'g'ri so'z, ammo ahmoq. Neron undan qo'rqadi. Shuning uchun uni yaxshi ko'raman. Donolikni tentaklikdan farqi yo'q. To'g'ri aytding. Sen urushni yaxshi ko'rasan, men esa yo'q. Ba'zilar she'r yozib kuylashni yoqtiradi. Senchi? Yo'q. Soz chalib kuylaysanmi? Yo'q. U holda sendan xotirjamman. She'r yozib maqtanadiganlar ko'payib ketgan. Yaxshisi o'zi she'r yozib, she'rga o'zi kuy bastalaydigan hukmdorga tahsin o'qi va kuylaridan zavq ol. Xush kelibsan. Salomatmisiz? Bir narsadan qo'rqaman. Malika Popeya seni yoqtirib qolishi mumkin. Maslahatingiz kerak. Birontasini sevib qoldingmi? Shaharga yaqinlashganimizda otdan yiqilib oyog'im qayrilib ketdi. Yonimizdan o'tib ketayotgan Avlo Plavtiya uyida qolishni taklif qildi. Agar uning xotinini sevib qolgan bo'lsang, qo'limdan hech nima kelmaydi. Yo'q, yo'q, Pamponiyani emas. U go'zalning ismi Ligiya. U muhojir. Avvalgi ismi Kalina ekan. Bir kuni erta tongda yuvinayotgan paytim unga ko'zim tushdi. Ishonasizmi? Uni bir ko'rishdayoq sevib qoldim. Bundan chiqdi u nozanin sehr kuchiga ega ekanda. Hazillashmang. Uni ko'rib es-hushimdan ayrildim. Uning yurishi, turishi kunu tun ko'z oldimdan ketmayapti. Insonmisan sen yo farishtami bilmayman. Go'zalliging oldida bosh egaman. Dunyoga kelgan kuning ota-onang va yaqinlaring shod bo'lgani aniq. Zehning bilan farosating meni lol qoldirdi. Bu
Yosh qizning she'riyat ilmidan xabardor ekanligini bilmagan edim. O'g'limning ustozi Grek. Ligiya ham darsini diqqat bilan eshitadi. Agar orzu umidlaring ro'yobga chiqsa, odamlar unga baxt kulib boqibdi deyishadi. Ammo men undan ham ulkan va qimmatliroq baxt bor deb hisoblayman. Uni faqat muhabbat berishi mumkin. Biroq unday baxtga erishish oson emas. Ligiya, bilasanmi, shu kungacha meni baxtiyor qila oladigan ayolni uchratmadim. Nega bu gapni aytayotganimni tushunyapsanmi? Yo'q. E'tiqodingiz Neronnikidan nimasi bilan farq qiladi? Olamga hukmron Neron emas, Tangri. Demak, sen ilohlarga ishonasan. Men yagona bar hayot, adolatli Tangriga ishonaman. U yagona bar hayot va oqil Tangriga ishonadi. Men esa ishonmayman. Shu bilan birga har bir ayolning 3 yo 4 ta joni bor degan gapga ham qo'shilaman. Tanloving maqtovga sazovor, Mark. Bilasanmi, men uni bahorga o'xshatdim. Uni ko'rgan sari yana ko'rishni xohlayveraman. Hatto Avlo va Pomponiyani o'ldirib, uni o'g'irlab ketish fikri ham tug'ildi. Uyingga olib ketmoqchimisan? Ha, bugun tuni bilan uxlolmasligim aniq. Qullarimdan birini qiynoqqa solib, faryodini eshitaman. Bu xarxashalaring xuddi injiq duradgornikiga o'xshaydi. Senga imperatorning salomini yetkazish uchun keldim. Imperatorga minnatdorligimni yetkazishingni istardim. Salom, xasta. Avlo Plavtiy, xonadoningda Ligiya qirolining qizi istiqomat qiladi. Uni senga Ligiya qiroli Rim chegaralarini hech qachon buzmaslik uchun garov sifatida tortiq qilgan. Hukmdorimiz Neron qizni o'z huzuriga chorlamoqda. Ligiya. Pomponiya ikkimiz, seni qizimizdek yaxshi ko'ramiz. Bizga garov sifatida berilgansan, senga vasiylik qilish imperator zimmasida. Endi unga nima bo'ladi? Uning kelajagidan xavotirdaman. Menimcha, u haqda kimdir imperatorga aytgan. Nahotki bu ishi bilan qizimizni baxtsizlikka mahkum qilganini bilmasa. Petroni. Uyimizga kelgan kuniga la'natlar bo'lsin. Xayr, mening quvonchim. Seni qani topishim kerak. U Neronning fikrini o'zgartira oladi. Bekam, kichik xonimni himoya qilish uchun Neron saroyiga meni ham borishimga ruxsat ber. Uning yo'lida jonim fido. Ligiya qayerda? Gapiring, unga nima qildingiz? Do'q urushga qanday xating sig'di? Meni kuchdan qolgan deb o'ylaysanmi? Jang qilishni yaxshi o'zlashtiribsan. Ammo o'zingni tutishni hali bilmaysan, jiyan. Bilakda quvvatingiz bor, ammo menga xiyonat qilgan bo'lsangiz, xanjarim bilan boshingizni olaman. Ligiya qayerda? Sizdan so'rayapman. Imperatordan ikki narsani. Ligiyani Avlo xonadonidan olib, keyin senga berishini so'radim. U bajarishga va'da berdi. Shoshqaloqlik qilib meni o'ldirsang, umring qamoqda chiriydi. Ligiya esa uyingda seni sog'inib o'tiradi. Kechiring. Uni o'zingiz yo imperator uchun o'g'irladingiz deb o'ylayapman.
İmperator uchun Tigelin qo'shmachilik qiladi. Agar uni o'zim uchun olishni istaganimda, ko'zlaringga tik qarab aytardim. Nega uni o'sha zahoti uyimga olib borishlarga buyruq bermadingiz? İmperator urf-odatga rioya qilmoqchi bo'ldi. Legiyani garov sifatida olib kelganimizni odamlar eshitgan. Gap-so'zlar tinchigunicha u imperator saroyida yashab turishi kerak. Keyin esa uni senga nikohlab beramiz. Pomponiya maktubida senga g'amxo'rlik qilishimni so'rabdi. Ligiya saroyda hamma imperatorga bo'ysinadi. Hozir seni bazimga tayyorlashim kerak. Bu uni xohishi. Juda mehribonsiz, Akta. Rahmat, azizim. Meni yosh va baxtiyor onlarim ortda qoldi. Imperator avval rahimdil va yaxshi inson edi. Uni yovuz qilgan Poppeya bo'ladi. Uni hamon sevasizmi? Uni mendan boshqa hech kim sevmaydi. Bugun bazimda uni ko'rasan. U yerda bo'lishing shart. O'sha yerda Petroni va Venetsiyadan Avlo xonadoniga qaytishingga homiylik qilishlarini so'ra. Poppeyadan 100 barobar go'zalsan. Vataningda shunchalik go'zal qizlar tug'ilishi meni ajablantirdi. Yurtimni eslolmayman. Ammo Urusning aytishicha o yer o'rmonga boy o'lka ekan. Mana bizning joyimiz. Salom, sohib Jamol. Ligiya. Xush kelibsan, go'zalim. Salom, Mark. Seni ko'rib turganimdan behad ko'nglim shod. Imperatorga shon sharaflar bo'lsin. Imperatorga shon sharaflar bo'lsin. Seni sevaman, Ligiya. Qo'limni qo'yvor. Mening farishtam. Mening sevgilim. İmperator qarab turibdi. Petroni? Bu o'sha Venetsiya sevib qolgan garovdagi qizmi? Ha, o'sha. Venetsiya uni go'zal deb hisoblaydimi? Unga qiziqib qoldingizmi, hukmdorim? To'g'ri topdingiz, ujida ozg'in va nimjon. O'tirganda bu kamchiligi uncha sezilmaydi. Ammo meningcha, sizni dedingizga arzigulik qiz emas. Ha, ozg'in ekan. Malika Poppeya. Kichik Malika Avgustaga uzoq umr tilaymiz. Go'zal Avgustaga uzoq umr tilaymiz. İmperatorim, mehmonlarga shirali ovozingiz bilan kuylab bersangiz. Men uchun bu qanchalik qimmatga tushishi faqat ilohlarga ma'lum. Apollon meni shunday yoqimli ovoz bilan mukofotlagan ekan, noshukurlik qilmasligim kerak. Rostini aytsam, ovozim bo'g'ilib qolgan birozgina. Iltimos qilamiz, hukmdorim, kuylang. Iltimos, imperatorim, eshitaylik. Bunchalik shafqatsiz bo'lmang. Iltimos qilamiz, kuylab bering. Faqat sen uchun kuylayman yagonam, qo'shig'imni senga baxshida etaman. Shunchalar go'zallar ichida baxtsizman, ayriliq dog'iga uchragan
شور پیشانمن شراب که سو قشسه سرکه گه ایلنر قاردک آق رنگن گلرگه بیر سوگه لذتلی تم شراب که اسه اصل دک تاتنه قیدر موسیقنگیز آلده ده عرفه معبود خسدتن سرغیب کتکن بولرده خود شو یرده اترگن لوکان سینگره شیر متنگه کلسک اولر مقتوگه سزاوار حقیقی شایر سیز مقتشکه سوز تپالمه قالدم حتی سینه برنچه بار کرگنم ده یاخ سیوب قالگندم سینسز یشالمه من کویلگین جوده یرشبده تیز آراده ترمش قرب عمرمزن آخر گچه بختلی حیات کچرمز بلیسم ما قویوارونه نرب تور اگر سینی سیوسه اولو اویگی آل بارب توی قلب اویلنسن یوک اکتا لیگیالیکلر یونگی قیتمن بو چورنه تنمدم او چوره ایماس اوگسته او لیگی قرالنین قزه گروه صفتی ده کلترلیب پامپونیا گریتسی نی تربیسی ده بولگن او سینی کورگنه کلدم یوک بگندن باشلب سرایده یشیده کم بویرق برده امپیراتر نگه سرایده یشماخچسن من بونه استمیمن امپیراتر مینه وینیتسیگه جاریه صفتی ده ترمشگه برماخچی کن دیمک امپیراتر سینی اولودن آلو وینیتسیگه برماخچی خاملیکم اویمگه پامپونیانی یانگی قیدشمگه یاردن برین یخشه بگندن وینیتسی نو چورسی بولسن دی وعده برم کیچه کیفینگ آشب قزگه قپال معامله ده بولدین ایس خوشینگی یغب صبرلی بول اونو پامپونیگه قیترمان دی وعده بر انا شونده او کیچشنی استمای سین بلن ترمش قرشگه رازی بولده بعضی ایاللر قهر قطق و بیرخم آدملردن نفرت لنده ایتکنم نقلسنگ او سیندن خفه بولمیده اولر کلدگن وقت بولده کچ خالشی اپده سابر چی دمائی اونین قرش سگه چکشکی خم تیار او قپال گیگید اصا بیلشنی باز کل کنکیب گیتسن سلامت مسیز خانم خاجم مارک وینیتسی سیزنی آلیب کتیش اوچون منی یوبارده خیر خاجم بس قرشلی کرسدده نمه بولده اونو اغرلب کتشده لیگی قیرده کچرین خاجم رخم قلین اولدرمین قممین سوالش گرک کتک خریست میده اکتا فقط راست نید اونو اغرلشن امپیراتر بیرده ما گپر لیگی سرایده ایماز اونو امپیراتر اغرلگن یک کچک کچک اوگسته بیتا بولب قالده امپیراتر اونو یاندن کتمده دیمک اونو اول اغرلگن بونی لیگیانی اوزی خوخلدی او قاچماقچی بولگانینی بیلگانسن بو آدمگه جزمان بولیشنی ایستمایمن دیدی سارایگه کلگونچه اوزین کیم ایدین من هم قول بولگانمن اونی منگه امپیراتورنینگ اوزی تارتیق قیلدی او جاریم بولادی اونی سوالاشلارینی بویرامن اگر کونگلیم قالسه قوللریمدن بیریگه بیریب یوبارامن کیچه پاپیانی اوچراتدیک اونین قسچسی خباش جاریه قولی دیدی تونده چخلاق بیتاب بولیب قالیبدی جاریه باغده اوچراتگن ایالنی کوزی تیکن دیبدی
Agar bola sog'ayib ketsa, bu hodisa unutiladi. Ammo aksi bo'lsa, Ligiya jodugarlikda ayblanib, og'ir jazoga tortiladi. Balki meni ham jodu bilan rom qilgandir. Mark, bola sog'aymagunicha Ligiya haqida og'iz ocha ko'rma, yo'qsa u papaya g'azabiga duchor bo'ladi. Kechagi muomalangdan achiq ko'z yosh to'kdi. Uni yoqtirib qoldingmi? Ha, shunday. U esa mendan nafratlanadi. Tushundingmi? Issig'i tushibdimi? Menga desa yonib kul bo'lmaydimi? Jim bo'l. Ligiya haqida bilishni istasang men bilan yur. Xizmatkorlarim shahar darvozalarini qo'riqlayapti. Ko'rinishing yaxshi emas. Betobman. Shifokor senga nima buyurganini bilaman. Bu dard bedavo. Men ham sevgi nima ekanini bilaman. Uning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Balki boshqasiga qiyo boqarsan. Xohlamayman. Ehtimol cho'ralaring menikida emasdir. Piraidaga bir qara. Uni senga tortiq qilaman. Olib ket. Uni ham boshqasini ham olmayman. Menga hech kimni keragi yo'q. Rahmat. Evnika, narsalaringni yig'ishtir. Venitsiyaning xonadoniga borasan. Bora olmayman, hojam. Bora olmayman. Hojam, menga rahm qiling, iltimos. Uyingizdan meni haydamang, unday qilmang. Bu yerda uni birortasiga ko'ngli bormi? Yo'q, hojam. U haqda nima bilasan? Evnika o'z xonasidan hech qachon ruxsatsiz chiqmaydi. U faqat sizga sodiq, hojam. Sizga chin dildan xizmat qiladi. Bo'ldi, bas. Uni jiyanim Venitsiyaga tortiq qilsam qabul qilmadi. O'rningdan tur. Mayli, shu yerda qoladi. Uni olib chiqib 25 darra ur. Faqat terisiga jarohat yetkazma. Yura qol. Evnika Ligiyani topa oladigan odamni bilaman dedi. Kecha Treziyaga aytib bergan odaming keldimi? Ha, shu yerda. Ismi Hilon Hilonit. U kim? Bashorat qiluvchi odam. U insonlar taqdir va kelajagini aytib bera oladi. Seni ham kelajagingni aytdimi? Ha, hojam. Nimalar dedi? Kelajakda meni azob va baxt kutmoqda ekan. Kecha darradan azob chekding, endi baxtning navbati keldi. U kelib bo'ldi. Qanday qilib? Shu yerda qoldim. Salomatmisan, Tersit? Troyadagi jangda Uilsdan orttirgan g'urralaring bitib ketdimi? Oli himmat hojam, Ullis men orqali sizga aql va zakovatga to'la Petroniyga salom yo'llab, o'sha g'urralarni yangi plash bilan berkitishni so'radi. Yangi plashga yarasha javob bo'ldi. Bu ish qanchalik muhim ekanini bilasanmi? Mendan nima istayotganingizni darrov fahmladim, chunki Rimning yarim aholisi shu haqda g'iybat qilyapti. Kecha Ligiya ismli qiz, to'g'rirog'i Kallina g'oyib bo'lgan, uni topishga yordam beraman. Buning uchun mablag'ing bormi? Mablag' sizda bor, hojam. Men esa aqlimdan foydalanaman. Mendan pul undirish maqsadida aytayotgan bo'lsang, ularday savalayman. Hojam, men faylasufman. Faylasuflar boylikka ruju qo'yishmaydi. Lekin sizday hurmatli zot qancha bersangiz ham indamay olaman. Qidiruvni qachon boshlaysan? Boshlab bo'ldim, endi bergan savolingizga javob qidirmoqdaman. Avval ham shunga o'xshash ish qilganmisan? Hozirgi kunda faylasuflarning qadriga yetishmaydi. Axir biz ham yeb ichamiz, bu haqda sizga tushuntirishni hojati yo'q deb o'ylayman. Yaxshi. Senga yana nima kerak? Menga qurol kerak. Qanday qurol? Hozir zamon notinch hojam.
Janoblar, endi sizdan bir narsani so'rashimga ruxsat bersangiz. Ayting-chi, Pomponiya va Ligiyada birorta ramz tushirilgan surat yoki tumorga ko'zingiz tushganmi? Biror narsani yoki hayvon suratini chizgani yodingizda yo'qmi? Ligiya baliq rasmini chizgani esimda. Baliq, baliq. Aa, bu suratni u necha marta chizdi? Xo'sh, bir marta. Ishonchingiz komilmi? Albatta, ma'nosini bilasanmi? Ha, janoblar, sizga baxt va omad kulib boqayapti. Unga yangi plash bering. Uyingiz baland ekan. Uyingizda doim tinchlik, xotirjamlik hukm suradi. Orzuingiz albatta amalga oshadi, janoblar. Bu nima? Baliq bu. Baliq. Sharobga shunchalik ko'p suv qo'shasanmi, tentak? Bu ramz omad qushi deb ataladi. Falsafani qadrla. Yo'qsa do'koningdan ajralasan, do'stim. Petroni uni sotib olishga meni anchadan beri undayapti. Nima bo'ldi? Kichik malika Avgusta vafot etdi. Imperatorga sabr tilayman, nachora. Ketimdan qaytaring. Iso Tangri farzandi, u xalaskorimiz. Iso Tangri farzandi, u xalaskorimiz. Xo'sh, nima bo'pti? Endi har bir so'zning bosh harfini birlashtiring, qanday so'z paydo bo'ladi? I T F. Baliq. Baliq. Rostdan ham baliq chizganmidi? Qush suratini chizganida qush chizdi derdim. Bundan chiqdi u nasroniy. Demak, Ligiya quduqlarni zaharlab, ko'chalarda bolalarni o'ldirib, fohishalik bilan shug'ullanadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Aftidan biz nasroniylar haqida mutlaqo noto'g'ri fikrda ekanmiz. Agar Ligiyani topib shu yerga keltirsang, Venetsiyadan katta mukofot olasan. Olib kelaman. Olib kelaman. Bolamning o'limiga sen aybdorsan. Sehr jodu qizchamni badnom qildi. To'g'ri, seni maslahating bilan saroyga yovuz ruh kirib, bir harakat bilan farzandimni jonini oldi. Qanday musibat, bola jonim. Yuragim kuyib ketyapti. Nega bunday bo'ldi? Nega? Nega? Imperator, mayli. Alamdan butun olamga o't qo'ying, ammo noyob ovozingizni biz uchun asrang. Hukmdorim. Behat og'ir judolikka uchradik. Loqal shu qimmatli iste'dodingiz ziyon ko'rmasin. Ha. Bu faqat seni xayolingga keldi, Petroni. Yolg'iz seni. Antsiyaga boring. U o'sha yerda tug'ilgan. Biroz taskin topib, ijodiy ilhomingiz ham qaytadi. Boraman. Qizim sharafiga. Madhiya yozib unga musiqa bastalayman. Albatta. Ha, shunday qilaman. U nasroniylar orasida emas. To'g'ri topdingiz, hojam, ammo Glav ismli tabibni topdim. Kim u? Bir qariyani himoya qilayotib, ikki barmog'imdan ajraganim yodingizdami? Cholni ular holda karvon saroyida qoldirib ketganimdan vijdonim qiynalganida, buni qarangki, u tirik ekan. Hozir nasroniylar jamoasida. Xo'sh, nima qilmoqchisan? Hojam, Glavkani yo'q qilmoqchiman. Ishonchli odamlarni top, sarf xarajatini beraman. Qo'ysangizchi, ular pulingizni shilib olib, keyin siringizdan foydalanishadi. Qancha pul kerak? 1000 sestetsiy. Vijdonli odamlarni qidirib topaman, chunki ular pulni olib bedarak ketishmaydi-da. Unga kafilman, chunki u nasroniy, janob. Qarib qolganim uchun ko'p narsalar yodimdan ko'tarilib ketyapti. Isoga shogirdlardan biri xiyonat qilganini bilaman. O'sha xiyonatchini ismi nima edi? Hech eslolmayapman. Eslolmayapman. Uning ismi Iuda, janob. Ha, ya, yodimga tushdi. Iuda edi, minnatdorman. Mana o'sha sen ko'rmoqchi bo'lgan og'amiz. Oilangizga tinchlik, omonlik tilayman. Seni isming nima? Urs. Tangrini sevasanmi? Unga bor vujudim ila sodiqman. Urs. Iuda kim bo'lganini bilasanmi? Bilaman. U xoin edi.
Doğru, sadık ve vefadar kul ki unutraylik. Ama hazır ki kunda cemaamızda yine başka bir hıyanatçı var. Kim eken o şey hıyanatçı? O denin oğlu. O bizlerini cahillikte, kuduk ve favarelerini zehirleşti. Böreklerini uğurlap geçişte ayıplap, imperatorun huda deyip tan alışını istemeyipti. Eğer peygamberini hiç kim himaye kılmagan bolsa, hıyanatçını kimem cezalarıydı, ha? Men onu cezalayman. Dindarlar cemaasiga borib, qilab kesimli tabibni surishtir. Topishing bilan o'ldir. Xoyinni o'ldirish xuddi vahshiy hayvonni o'ldirish bilan barobar. Agar o'sha Glavka aybsiz bo'lib chiqsa-chi. Xulosali O'rs Evnik ismli cho'ri qizga nasroniy e'tiqodidan dars beryapman. U Petroniy degan asl zoda xizmatida. O'sha xonadonda Glavka nasroniylar haqida ma'lumot berganiga guvoh bo'ldim. Bundan tashqari jiyani Venetsiyaga o'sha yerda Venetsiya ha? Nasroniylar orasidan unga bir qizni topishga qoya senga nima bo'ldi? Hech nima. Glavkani o'ldiraman. Bo'ldi. Hayriyat, hayriyat. Qizni topdim. Uni ko'rdingmi? Urs bilan gaplashdim. Demak, ular yashiringan joyini bilasan. Yo'q, hojam. Agar Urs shu yerda bo'lsa, demak, Ligiya haliyam Rimda. Yana bir xushxabar. Bugun u Ostriyanga kelishiga ishonaman. Ostriyan? U qayerda? Shahar chekasidagi ibodatxona. Mana bu esa bizni kiritishlari uchun belgi. Yaxshi. Mana bu xizmating uchun. Qolganini Ligiya uyimga kelganida olasan. Minnatdorman. Hech qayerga ketmay tur. Xo'p. Men bilan birga Ostriyanga borasan. Nima? Biz bilan gladiator Kroton boradi. Bugun aytganingiz yaxshi bo'ldi, hojam. Chunki ertaga Veneventga jo'nashim kerak. U yerda imperator huzurida eng kuchli afrikalik xabash bilan olishaman. Qizni qo'riqlayotgan odam ham mislsiz kuchga ega. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, uni shu qo'llarim bilan bo'g'ib jonini olaman. Bir qo'lim bilan uni, ikkinchisi bilan 7 kishini burdalab tashlashim mumkin. Ligiyani uyimda deb hisoblang. Bunday qilishiga yo'l qo'ymang. Bizni toshbo'ron qilishadi. Qizni uydan o'g'irlasak, uni ham o'zimizni ham xatarga qo'ymasdi, ha? Shundaymi? Shunday qilamiz, Kroton. Nima ham derdik? Pul to'laydigansiz. Hojam. Ana u ursni yonida. Tezroq ketaylik. Bizni tanib qolishlari mumkin. Shoshma. Odamlar bizga qarashyapti. Kutamiz. Ularni ortidan borib, qaysi uyga kirishini kuzatamiz. Ertaga o'z odamlaringiz bilan kelib, uni olib ketasizlar. Yo'q, nima qilmoqchisiz? Ketidan borib, uyga kirishi bilan olib ketamiz. Hojam, uni himoya qilayotgan odam kuchli ko'rinadi. Ovozini o'chirishini buyuring, hojam. Axir men olomon orasidan qizni olib ketamiz deganim yo'q-ku. Jim bo'l. Yupiter, Apollon, Vesta, Kibeli, Izida va barcha sharq hamda g'arb ilohlari nomiga yolvoraman, hojam. Fikringizdan qayting. Gapimga quloq soling, iltimos. Men birinchi bo'lib kiraman. Kelishdik. Bo'rs. Uni o'ldir. Ligiya. Mark, Mark. Qo'yib yubor. Yo'ldan qoch. Urs, yordam ber. Yo'q. O'ldirma.
O'ldiring. O'ldiring. Boshidagi jarohat xavfli emasmi, Glavk? Xavotir olma. Zarbdan qochaman deb o'ng tomonga yiqilgan va qo'lini sindirgan. Shu tarzda boshi va hayotini asrab qoldi. Tajribali tabib bo'lganing uchun yoningga Ursni yuborgan edim. Yo'l-yo'lakay Urs meni o'ldirish niyatida ekanini bo'yniga oldi. Ha, to'g'ri. Senga aytishdan oldin menga aytib berdi. Unga xiyonatchi sen emas, o'sha odam o'zi ekanini tushuntirdim. Meni o'ldirishlariga nega yo'l qo'ymading? Tangri dardingga shifo bersin. Yana suv ber. Dushmanimiz bo'lishingga qaramay jarohatingni davoladik. Ustozimiz g'animni ham sevish kerak deb o'rgatgan. Legiyani ta'qib etish niyatidan qaytsang bas. Meni haydamoqchimisiz? Yo'q, ta'qibdan qochib bu yerni tark etmoqchimiz. Hech narsadan qo'rqmang. Men sizlarni himoya qilaman. Xizmatkorlaringa xabar yo'lla, hurmatli janob. Kechqurun seni uyingga olib ketishsin. Xaroba uyimizdan o'z saroyingda yotganing ma'qul deb o'ylayman. Sizlarni xatti-harakatingiz va muomalangizdan adolatli ekaningizga amin bo'ldim. Agar tabib ketishimga ruxsat bersa ketaman. Ungacha hech qayerga jilmayman. Meni zo'rlik bilan chiqarib tashlamasangiz kerak. Shundaymi? Hech kim senga kuch ishlatmaydi. Biroz nafasimni rostlab olay. Kroton haqida hech kim surishtirmaydi. Bugun u Beneventga jo'nab ketish kerak edi. Grekdan boshqa hech kim bizni ko'rmadi. Uni toping. Og'iz ochmaslikni buyuraman. Uydagilarga ham Beneventga ketdim deb maktub yozaman. Agar Grek ma'muriy boshqarmaga xabar qilgan bo'lsa, Krotonni men o'ldirdim deyman. Shu yerda xotirjam yashashingiz mumkin. U holda Glavka yoningda qolib, Meryam bilan seni davolashadi. Quloq soling, qariya. Bu yigit xizmatkorlarini chaqirib, legiyani olib ketadi deb qo'rqyapsizmi? Ha. Grek Helion bilan yoningizda gaplashaman. Maktubni esa uyimga sizni odamingiz olib boradi. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Agar legiya bu yerda qolmasa, bog'ichlarni yechib tashlayman. Hech nima yemayman. O'limim esa sizni vijdoningizga havola. Siz va og'alaringizga. Krisp, iltimos, biz bilan qolishiga ruxsat bering. Davolanib, shifo topgunicha yonida bo'lamiz. Mayli, sen aytganday bo'lsin. Uyg'on. Bir odam seni ko'rishni istayapti. Men yo'q, men bu odamni tanimayman. Helon itmisiz? Men Helon itman, ammo siz adashdingiz chaqi. Eyvoh. Hojam, nega gapimga quloq solmadingiz? Jim bo'l. Gapimni eshit. Kroton pullarimni o'g'irlamoqchi bo'lib menga tashlandi. Tushundingmi? Men uni o'ldirdim. Bu odamlar esa singan qo'limni davolashdi. U uchiga chiqqan yaramas edi. Qanjarim bo'lmaganda meni jonimni olardi. Yoningizda birorta qurol bo'lsin deb ogohlantirgandim-ku sizni. Bugun nima qilding? Sizga umr so'rab ibodat qildim. Faqat shumi? Bugun sizdan xabar olmoqchi edim. Urs kelib meni so'rayotganingizni aytib qoldi. Mana bu maktubni uyimga olib borasan. Bunda Benevetga jo'nab ketganim haqida yozilgan. Tushundingmi? Benevetga jo'nab ketganman. Jo'nab ketdingiz? Ha, jo'nab ketgansiz, hojam. Sizni o'zim erta tongda Kapenskiy darvozasigacha kuzatdim. Ketganingizdan beri g'am qayg'uga botib siqilib o'tiribman. Yaxshi. Senga mukofot berishlarini yozib qo'yaman. Chiroqni keltir. Meni tanimadingmi, Sefas? Yo'q, adashdingiz. Men boshqa odamman.
Glock. Şu adam xotinimni sotib yuborib va o'limiga sababchi bo'lgan. Yo'q, farzandlarimni ham. Farzandlarimni ham. Mana shu odam sizni o'ldirishimni aytgandi. Hojam, yordam bering, iltimos. Yonimni oling. Qutqaring. Uni o'ldirib bog'ga ko'ming. Maktub, maktubingizchi? Xatni boshqa odam olib boradi. Avliyolarni o'rtaga qo'yib iltijo qilaman. Men nasroniy dinini qabul qilganman. Ishonmasangiz, meni yana cho'qintiring. Qo'lingiz bo'lay, faqat o'ldirmang. Rahim qiling, yolvoraman, o'ldirmang. Rahim qiling. Halaskorimiz bizga shunday degandi. Agar iningiz sizga qarshi gunoh ishga qo'l urgan bo'lsa, unga tanbih ber. Ammo tavba qilsa, uni albatta kechir. Qilon. Menga qilgan barcha yomonliklaringni Tangri kechirishini so'rayman. Men ham seni Tangrim uchun kechirdim. Mayli, bora qol. Rahmat. Maktubni bering, hojam bering, o'zim olib boraman. Rahmat. Rahmat. Tabriklayman, Glav. Bugün sen katta g'alabaga erishding. Salomat bo'l, qizim. Sen ham meni kechirdingmi? Inson qalbida nafratni saqlamasligi kerak. Tushimda seni, qalbingni ko'rdim. Hoy, qul. Xayrli tong, janob. Tangrim senga shifo bersin. Bizda qullar yo'q. Men Kalinaga xizmat qilaman, shuni unutma. Ligiya qayerda? Tashqarida. U tuni bilan yoningda o'tirdi. Nega sen o'tirmading? O'zi shuni xohladi. Aytganini bajarishim shart. Quloq solmaganimda tirik qolmasding. Meni o'ldirmaganing uchun afsusdamisan? Yo'q. Tangri o'ldirmaslikni buyuradi. Krotonnichi? Bunga sen aybdorsan. Nega qirol qizini olib qochmoqchi bo'lding? Shoshma. Men yordam beraman. Ich. Rahmat, azizam. Senga iflos yo'li bilan erishmoqchi bo'ldim. Pomponiya Gretsinani uyiga qayt. Shu ondan boshlab erkinligingga hech kim tajovuz qilmaydi. Uni uzoqdan bo'lsa ham bir ko'rsam edi. Ammo u yerga qayta olmayman. Imperator Plaviti avlodini yomon ko'raman. Ha, to'g'ri. Imperator seni menga tortiq qilsa, men seni Pomponiyaga qaytarardim. Meni jazolashlarini xohlayapsanmi? Yo'q. Ahmoqona gap aytdim. Yo'q. Sen mendan ko'ra baxtli ekaningni bilasanmi? Seni ilming, o'z e'tiqoding bor. Menda esa faqat sen. Agar sendan ayrilib qolsam, gadoga aylanaman. Hozir yonimdasan. Men bilan gaplashyapsan, ammo xayoling unda. Iltimos. Men haqimda ham o'yla. Yo'qsa undan nafratlana boshlayman. Chunki men uchun sen ilohsan. Senga o'z sadoqatimni bildirib, poyinga bosh urishni istayman. Seni qanchalik sevishimni bilmaysan, bilolmaysan ham. Yovuz ruh seni chulg'ab, o'ziga rom qilishiga yo'l qo'yma.
Kuching boricha undan qoch. Tuyg'ularingga egalik qildirma. Iso sen uchun jonini berdi. Xalqi uchun qonini to'kdi. Sen esa seni joriya qilmoqchi bo'lgan odamni sevib qolding. Kim u? Iblismi yo uning xizmatkori? Yordam bering. Ustoz Pyotr yolvoraman. Hatto o'zimga ham ishonmay qoldim. Qalbimda o't olgan muhabbatga qarshilik qila olmayapman. Feriz, nahotki sen ustozimiz Iso o'z suyuklisi Maryamni oyoq ostiga tiz cho'kishiga yo'l qo'ygan va yo'ldan adashgani uchun undan yuz o'girgan deb o'ylasang, axir bu kibrlik adashyapsan. Agar buni kibr deb hisoblasangiz, demak gunoh qilibman. Men uni ishq muhabbat tuyg'usiga ergashib, Tangridan yuz o'girdi deb o'yladim. Men ham uch bora undan yuz o'girdim. Ammo u meni kechirdi. Sen ko'ngil bergan odamning ko'zlaridan agar u haqiqatdan seni sevsa, ajib nur taralganini ko'rsang, demak u seni gunohga chorlamaydi. Lekin bilginki, sevib sevilish gunoh ish emas. Uni qayerga g'oyib bo'lganini va qayerda boshpana topganini ham bilmayman. U seni yo'g'ingda ketdi. Krisp. U Ligiyani yashirib qo'ygan. U menga ishonmaydi. Yo'q, muhtaram janob. Bu Ligiyaning qarori edi. Krispni esa Ligiyani senga bo'lgan muhabbatiga qarshi chiqqani uchun ustoz Pyotr qo'yib berdi. Gapimga ishon. Ligiya ustozga meni sevishini aytdimi? Ha. Suyaging yaxshi bitibdi. Hozircha uni ko'p ham toliqtirma, janob. Xrisata Midani maftun etganing uchun sendan minnatdorman. Evnikani qabul qilmaganing uchun esa ikki baravar minnatdorman. Dabdabali va farovon hayot kechir. Nasroniylar senga munosib emas. Bir paytlar atirgul hidini yoqtirardim, endi esa gunafshani. Yo'q, azizim Mark, Legiya Evnika emas. Sevgi ilohiy tuyg'u ekan. U meni qalbimni o'zgartirdi. Nasroniylar qalbingga vahima solib, hayotga bo'lgan maqsadingni yo'qqa chiqarishdi. Ularni yer yutsin. Ularning ta'limoti yaxshilikka yetaklaydi deb o'ylayotgan bo'lsang, xato qilasan. Sevgi, go'zallik va kuch-qudrat ular uchun begona tuyg'u. Ularni adolatli deb o'ylab yana xato qilasan. Agar yomonlikka yaxshilik bilan javob qaytarsak, u holda yaxshilikka nima bilan javob beramiz? Ular u dunyoni mangu ekanini targ'ib qilishadi. Ko'ramiz. Agar uni ko'rish bizga nasib etsa, albatta. Ligiyani o'g'irlash fikridan qaytmadingmi? Yo'q. Yaxshilikka yomonlik bilan javob bermayman. O'zga dinni qabul qilmoqchimisan? Ha. Ammo fe'lim juda og'ir. Ligiyani unuta olasanmi? Yo'q. Misrga yurishni keyinga qoldiramiz. Misr va Sharq ustidan hukmronlikka ertami kech albatta erishamiz. Vaqt kelib Misrda qurdirgan haykallarimiz oldida piramidalar bolalar o'yinchog'idek ko'rinadi. Memphisdagi piramidadan 7 barobar katta haykal barpo ettiraman. O'sha haykalning yuzi albatta meniki bo'ladi. She'rlaringiz ham tarixda qoladi. Xeops piramidasi uning yonida bir zarra. Ammo yurishni surganingiz meni qayg'uga soldi. Shunga majburman. Bu ilohlar xohishi. Vestay ibodatxonasida yurishni ortga sur degan nidoni eshitdim. Nega odamlar boshqa ilohlardan ko'ra ko'proq Vestadan qo'rqishadi? O'shanda qo'rquv meni ham qurshab olgandi. Xayriyat, suyab qolishdi. Kim edi o'sha odam? Men. Senmiding? Sendan minnatdorman. Ana u ozg'in qiz yaxshi yuribdimi? Uni unutganiga kafilman. Zeriktim. Ilohlar xohishi ila Rimda qoldim. Ansiyga ketaman. Bu tor ko'chalarda yuragim siqilib, nafasim qaytayapti. Qani endi zilzila yo birorta iloh Rimni yer bilan yakson qilsaydi, uni qaytadan barpo qilardim men.
İmperatorum, bir orta ilah onu yer bilen yakson kılsa dediniz mi? Ha, şimdi dedim. Axir o'zingiz iloh emasmisiz? Tigelin, Vatini, Sexti, Akvili va hokazolar. Davlatimiz mana shunday yaramaslar qo'lida. Yo'q, men bormayman. Bu davr taqozosi. Ular uchun javobgar emasman. Ammo seni o'ylab borishingni maslahat beraman. Yo'qsa o'zingni va legiyani badnom etasan. Uni ko'rmasam bo'lmaydi. Qayerdaligini bilasanmi? Yo'q. U nasroniy bo'lsa ham, sendan ko'ra ehtiyotkorlik bilan ish tutishi aniq. Sizga sıhhat salomatlik va uzoq umr tilayman, marhamatli hojam. Nega kelding? Liga qayerdaligini bilaman. Qayerda? Nasroniylar bosh qahini Lin uyda. Urs ishdan kech qaytadi. Uyda faqat ikkita ayol bor. Qayerdan bilasan? Nasroniylar yaxshi insonlar ekan. Menga rahm qilishdi. Ularga nisbatan qalbim minnatdorlik tuyg'usi bilan to'lib toshdi. Shu sababli eng avval sizni o'ylab uni surishtirdim. U sohib jamolni shu kecha xonadoningga keltirilishi faqat sizga bog'liq. Agar bu reja amalga oshsa, meni mukofotlaysiz, a? Sen aytgandek qilmayman. Ammo mukofotsiz ketmaysan. 300 qamchi. Nima uchun? Voh, qaysi qilgan gunohim uchun hojam? Sizga sidqidildan xizmat qilsam, menga minnatdorligingiz shu bo'lyaptimi, hojam? Ularni sotganing uchun. 300 qamchi. Yo'q, 50 ta bo'lsin, 50 ta hojam. 300 emas, yo'q, mayli 100 ta. 100 ta bo'lsin. Rahim shavqat qiling, hojam. Tangri haqqi yolvoraman, o'lib qolaman-ku. Qariya qushdan ketdi. Bu yerga keltir. Bilginki, seni Tangri haqqi kechiraman. U meni o'limdan saqlab qoldi. Sizga va unga xizmat qilganim bo'lsin. Iso nomini yoddan chiqarmagan izdoshlariga salomatlik tilayman. Rahmat. Uni pok nomi dillarimizda mangu yashaydi. Iltimos, gapimni oxirigacha tinglang. Legiya shu yerdaligini bilaman. Uyingizni qurshab, uni olib ketish uchun bostirib kirishim mumkin edi. Ammo bunday qilmayman. Mana shu ishing uchun Tangrim seni yorlaqasin, marhamatli janob. Sizlar uning vafot etgan ota-onasini o'rnini bosdingiz. Uni menga turmushga bering. Uni ko'z qorachig'imdek asrashga va'da beraman. O'z dinini yod etishni man qilmayman. Men sizga dushman emasman. Ta'limotingiz tufayli u shunday nafosatga erishdi. Diningizni tushunmasam-da, unga mehr bera boshladim. Ishonchingizni albatta oqlayman. Menga ishoning. Gretsiya go'zallik va soflik. Rim esa qudrat ramzi. Siz nimani targ'ibot etasiz? Bilsam bo'ladimi? Biz muhabbatni ulug'laymiz. Sen eshikni taqillatding, u ochildi. Tangrim marhamatli, qalbing eshigini ochib kelgan ekansan, senga oq fotiha beraman. Legiya, uni sevasanmi? Sevaman. Bir-biringizni seving. Chunki muhabbat Tangri bergan ne'matdir. Sendan yashiringanim yo'q. U holda kimdan qochding? O'zing bilasan.
Urusga ayt, Allop Laftiyaning uyiga borsin. Bolalikdagi o'yinchoqlaringni meni uyimga olib kelsin. Meni yurtimda urf-odat boshqacha. Rimda kelin ularni o'zi bilan birga olib keladi. Buni men uchun qil. Ularni uyimga olib ketaman. Va sen xonadonim bekasi bo'ladigan kun kelguncha ular menga seni eslatib turadi. Iltimos. Zaytunli no'xat ham, shoir ro'mol ham yordam bermadi. Imperatorning ovozi bo'g'ildi. Aybni Rim havosiga to'nkab, Antsiyaga jo'nab ketmoqchi. Tomog'i nega og'rib qoldi, bilasanmi? Kecha raqs tushib terlagandi. Menimcha shamollab qolgan. Yordam so'ragan ovozlar tindi. Odamlar kuyib kul bo'ldi. Yong'indan uylar xarobaga aylandi. Yordamga shoshilish kerak. Ammo tirik jon bormikan? Qarang, butun shahar vayronaga aylandi. Qal'a devorlari hali-hanuz alanga ichida. Go'zal Troya, seni jozibang va chiroying qayerda qoldi? Faqat qadam tovushlari, dod faryod va shovqin eshitilyapti. Troya ilgariga mahobatini yo'qotib, go'yo dahshatli ulkan mash'ala ichida qolgandek go'yo. Troya, Troya, go'zal Troya, holing ne kechdi sening? Bunday she'rni o'tda yoqib tashlash kerak. Nima uchun? Senga nimasi yoqmadi? To'g'risini aytsam, u Vergiliyaga, Ovdiya, hatto Gomerga ham yoqishi mumkin. Ammo o'ylab ko'ring. Siz tasvirlagan yong'in yetarlicha ranglar bilan bayon qilinmagan. Qalbaki maqtovlarga quloq solmang. Nega bilasizmi? Chunki siz katta iste'dod sohibisiz. She'ringiz nodir san'at asarlari qatoriga kirishiga ishonaman. Qaytadan yozing. Ilohlar meni shunday iste'dod bilan taqdirlagan, shu bilan birga sodiq do'st ham ato etishgan. Yolg'iz u ko'zimga tik qarab haqiqatni ayta oladi. Uni tashlab yuboraman. Yo'q. Har bir satr kelajak uchun katta ahamiyatga ega. U holda bu asarimni qutiga solib senga yuboraman. Troyadagi yong'in dillarni kuydirmayapti. Ko'zimni ochding, do'stim. Nima sababdan asarim yaxshi chiqmadi? Haykaltarosh ham o'z asarini namunaga qarab yaratadi. Men ham hech qachon yongan shaharni ko'rmaganman. Asarimga haqiqat yetmayapti. Imperatorim, buyur. Hoziroq Antsiyaga o't qo'yaman. Yoki xohlasang saroy va bog'li koshonalaring o'rniga yog'och shahar qurdiraman. Ularni o'z qo'ling bilan yoqasan. Yog'och saroylar? Esini yo'qotdingmi, Tigellin? Mening iste'dodim va Troyamni qadriga yetmayapsan. Rim badbo'y iske to'la bo'lsa kerak. Imperator ruxsatsiz Antsiyani tark etding. Ko'ngilsizlik bo'lmaydimi? Yo'q, Neron yangi qo'shiq to'qish bilan mashg'ul. Men esa sensiz u yerda tura olmadim. Kelishingni bilardim. Qafasdagi arslonlar o'kirmoqda. Ko'zimni olib qochib soyanga qarayman, shunchalik latofat va nazokatni qaydan olgansan? Soyang ham o'zingdek yengil ko'pikka o'xshaydi. Qadaming yetgan joy gulu bo'stonga aylanar. Harakat qilishim kerak. Petroni Venitsiy, nekadir qalbimni g'am va xavotir egallab oldi. Sizga kuylab bergan qo'shig'imni ko'pchilik oldida aytishim mumkin edi. Ammo istasangiz shu yerda, Rimda yoki Ayxeda ayting. Soz chalib kuylayotganimda musiqa menga notanish bo'lgan ajoyib hissiyotlarni ochadi. Buni hech bir so'z bilan tushuntira olmayman. Buni faqat his qilaman xolos. O'sha onda men shunday qudratli imperator bo'la turib,
O'zimni negadir kichkina qum zarrasiga o'xshataman. Sizni menchalik yaxshi bilishganida edi. Senatda Diador va Tennos sizni mendan yaxshiroq chaladi degan mishmish tarqalibdi. Rostini ayt. Ular mendan yaxshi chala oladimi? Siz dilning nozik torlariga ta'sir qilishni bilasiz. Siz haqiqiy san'atkorsiz. Ular esa ijodni tushunmaydi. U holda yashayverishsan. Yordamingni ular hech qachon qadriga yetishmaydi. To'g'ri, men artistman. Oddiy hayot kechira olmayman. Odamlar meni aqldan ozgan deyishadi. Tentakligim zerikishim tufayli yuz beradi. Men ijod qilishim, izlanishim kerak. Bilasanmi, aynan shu sabab. Onam va xotinimni bahridan o'tdim. Men hali birorta inson keltira olmagan qurbonlikni xohladim. Qarshimda tasavvurga sig'magan sirli olam eshigi ochiladi deb o'ylagandim. Ammo bu yetarli emas, ko'proq qurbonlar kerak. Shunday qilsam, bashorat amalga oshadi. Nima qilmoqchisiz? Bilasanmi, ikkita nayron bor. Birini atrofdagilar yaxshi biladi, boshqasi esa artist. Uni birgina sen bilasan. Bir inson uchun hokimiyat hamda katta iste'dod egasi bo'lish juda og'ir ekan. Men va sizni doim ulug'laydigan Venetsiy ham dardingizga ham dardmiz. Ha, men ham uni yoqtiraman. Ammo u san'atkor emas, jangchi. U bir qizga oshiq. Uni Rimga qaytishiga ruxsat bering. Aks holda bu yerda adoyi tamom bo'ladi. Unga tortiq qilingan o'sha ligiyalik cho'ri topildi. Jiyanim uni qattiq sevib qolgan. Endi unga uylanmoqchi. Imperatorim. U go'zal qiz. Ammo juda ozg'in. Rostdan ham uni Petroniya aytgandek sevasanmi? Sevaman. Ertaga yo'qlimga borib, bu yerga qo'lingda nikoh uzugisiz qaytib kelmasligingni buyuraman. Minnatdorman, hukmdorim. Odamlarga baxt ulashish naqadar yoqimli. Qani endi umrimni oxirigacha boshqa ish qilmasam? Imperatorim, Rimga o't ketdi. Shaharning katta qismi olov ichida qoldi. Xayriyat, o'z ko'zim bilan ko'rib asarimni tugataman. Aravani tayyorlang, hoziroq yo'lga chiqamiz. Hukmdorim, shahar alanga ichida. Aholi achiq tutundan bo'g'ilmoqda. Ba'zilari hushidan ketgan. Rim halokat yoqasida. Qanday baxtsizlik. Muqaddas shahar Triam halokatga duchor bo'ldi. Otni almashtiring, yong'in qayerdan boshlandi? Yong'in qayerdan boshlandi? Shahar markazida joylashgan sirk yonida. Yetib kelganimizda markaz olov ichida edi. Tibirchi. Hozircha u yerga yetib bormadi, ammo yon atrofdagi tumanlarni qurshab olyapti. Thank you.
Ligia! Ligia! Ligia qayerda? Ligia o'z bilan hozir Avstriyada. Xayriyat ko'zingizni ochdingiz. Hojam, uyingiz yonib kul bo'ldi, chunki Karinani ikki tomondan olov qurshab olgan. Davlatingiz ilohim undan ziyoda bo'lsin, mana buni kiying. Bu haqiqiy fojia. Shahar yonib kul bo'lishini nasroniylar bashorat qilgan ekan. Ligiyani ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ko'rdim. Ko'rdim hojam. Tangriga shukrlar bo'lsin, menga muruvvat ko'rsatdingiz. Buni evaziga sizga yaxshi xabar keltirganimdan xursandman. Lekin hojam, bilingki, umrimni oxirigacha sizni xizmatingizda bo'laman. Yonayotgan Rim bilan ont ichaman. Yo'qolsin zolim hukmdor. Yo'qol. Boshpanasi yo'q xalqning boshpanasiz hukmdori. Qanday falokat do'stlar. Men bechora bugun tunni qayerda o'tkazaman? Yordam so'ragan ovozlar tindi, odamlar kuyib kul bo'ldi. Yonayotgan uylarning qasr qusuri ovozi eshitilmoqda. Yong'indan uylar xarobaga aylandi. Yordamga shoshilish kerak, yordamga shoshilish kerak. Ammo tirik jon bormikan? Tirik jon bormikan? Go'zal Troya, go'yo ulkan mashala. Qarang butun shahar vayronaga aylandi. Vayronaga. Yo'qolsin! Yo'qolsin! Yo'qolsin zolim hukmdor! Ular meni iste'dodimni qadrlashmayapti. Hukmdorim, askarlarimiz buyrug'ingizni kutmoqda. Ularga ishonsam bo'ladimi? Ha, hukmdorim. Ha, to'g'ri. Ularning sadoqati cheksiz, ammo soni kam. Aholini tinchlantirgunimizcha shu yerda qolganingiz ma'qul. Bu qanday kun bo'ldi? Bir tomondan yong'in, boshqa tomondan siyon. Hukmdorim. Xalq qarshisiga chiqib, biror nima va'da qiling. Xalq bilan gaplashamanmi? Meni nomimdan kimdir chiqsin? Kim chiqadi? Men. Sen meni eng sadoqatli do'stimsan. Bor, va'dalarni ko'proq, ko'proq ber. Men
Petroni! Petroni! Pok vicdanli hakem! Cemboliğler! Tinchlaning! Azizlarim! Diqqat bilan quloq tuting! Shahar qaytadan quriladi. Lukul va Metsenata Sezar va Agrippina bog'lari sizlar uchun doim ochiq bo'ladi. Saxiy hukmdorimiz buyrug'iga ko'ra ertadan boshlab har bir odamga non, yog', pishloq va boshqa yegulik mahsulotlari taqsimlab beriladi. To'yguningizcha ovqatlaning. Keyin imperator sizlarga hali dunyo ko'rmagan tomoshalar uyushtiradi. Hammangiz boy badavlat yashaysiz. İmperatorga şan şaraflar bolsun. Yaşasın imperator. İmperatorga şan şaraflar bolsun. Salomat mısınız? Salom Urs. Kalinaga ko'rsatayotgan hurmating uchun minnatdorman. Avval sen kir. Mark. Xayriyat tirik ekansan. Seni hech qachon yolg'iz qoldirmayman. Hammangizni qutqaraman. Hammamiz Antsiyaga borib, u yerdan kemada Sitsiliyaga jo'nab ketamiz. Mening yerlarim sizniki, uylarim ham sizniki. Menga ishoning. Endi bir oila bo'lamiz. Olomon shahar markazida bir-birini o'ldirmoqda. Gladiatorlar xalqqa tashlanyapti. Sabr kosa to'ldi. Nohaq to'kilgan qonlar daryo bo'lib oqadi. Taqdiringga yozilgan yoringni olib ket va himoya qil. Urs ham sizlar bilan ketadi. Birga borishinglar kerak. Sizsiz ketmaymiz. Bu yerda qolsangiz halok bo'lasiz. Meni o'ylaganing uchun Tangri sendan rozi bo'lsin. Hech kim menga g'amxo'rlik qilishni senga topshirmagan bo'lsa ham meni halokatdan asrashni istayapsan. Aytchi, qanday qilib o'z qavmimni shunday falokat paytida tashlab ketishim mumkin? Kechiring ustoz, ammo birinchi bo'lib miyamga shu fikr keldi. Biroq siz boshqacha o'ylaysiz. Siz boshqalar uchun hayotingizni qurbon qilishga tayyor ekaningizni tushunmayman. Ammo endi sizning e'tiqodingizni qabul qilmoqchiman. Ont ichaman, sizni mashaqqatli kunlarda hech qachon tashlab ketmayman. Ayrilmayman. Endi ko'zlaring ochildi. Uni to'sib turgan parda g'oyib bo'ldi. Endi og'amizsan. Noshkur va yeb to'ymas odamlar. Ularga non yopib yeyish uchun un va yog' berdim. Yana nima istashyapti? Qasos olishni. Ular qasosni? Qasos esa qurbonlikni talab etadi. Qalam bering, yozib olay. Qasos qurbonlik talab etar. Aferning topshirig'i bilan shaharga o't qo'yildi deb mishmish tarqatsak qanday bo'larkin? Hukmdorim, boshqa odamni tanlang. To'g'ri, bahaybatroq odam kerak. Vitaliya, nima deysan? Yog' bosgan tanamda o't yana ham lovullab yonadi. Sen o't qo'ygansan. Sizni buyrug'ingiz bilan Rimga o't qo'ydim. Tegin, meni yaxshi ko'rasanmi? Albatta. Men uchun o'zingni qurbon qil. Hukmdorim, Rimda isyon boshlandi. Askarlar ham isyon ko'tarishini istayapsizmi? Malikamiz Popeya zudlik bilan Tegelinni huzuriga chorlayapti. Odamlar arzini eshitishingiz shart ekan.
Pinjimda ilon saqlagan ekanman. Menga maslahat ber. Chunki eng yaqin do'stim sensan. Ulardan ancha aqlliroqsan. Ahayaga ketishingiz kerak. Sendan yaxshiroq maslahat kutgandim. Petroni, Marsova maydoniga chiqib, xalq uchun kuylasam, nima deb o'ylaysan? Ovozimdan ular hayratga tusharmikin? Shubhasiz hukmdorim, ammo bunga yo'l qo'yisharmikin? Aha, unda Ahayaga ketamiz. Hukmdorim, tigilinga quloq tuting. Siz menga Rimga o't qo'yishni buyurmagansiz. Xalq intiqom talab qilayotgan ekan. Marhamat. Bir emas, yuz minglab qurbonlar keltiramiz. Nasroniylar haqida eshitganmisiz? Jinoyatlari haqida sizga aytgan edim. Qiyomat kunida yong'in bo'lishini ular bashorat qilgan. Xalq sizdan gumon qilmasligi uchun bu ishni ularga to'nkashimiz mumkin, imperatorim. Ey ilahlar! Apollon! Afina! Persefona! Nasroniylarga xalqim qanday yomonlik qildiki? Ular vahshiylarcha shaharga o't qo'ydilar! Ular seni va butun insoniyatning dushmanlari! Adolatli bo'ling! Vahshiylarni jazolang! To'g'ri aytyapti! Jazolang, adolatni tiklang! Bu vahshiylarni ko'z ko'rib quloq eshitmagan azobga solaman. Demak, qurbonlar topildi. Yaxshi. Sizda hokimiyat, askarlar va kuch bor. Nasroniylarni jazolashingiz mumkin albatta. Ammo Rimdagi yong'inda ular aybsiz ekanligini tan oling. Gapimga quloq soling. Bu kabi johillikka shu kungacha hech kim qo'l urmagan. Mard bo'ling, hukmdorim. Aks holda kelajak avlod Rimga Neron o't qo'ygan. Ammo qo'rqoq shoir va qo'rqoq imperator sifatida qilgan ishini inkor etib, o'z aybini aybsizlarga to'nkagan deydi. Ketishga ijozat bering. Bu yerda sizni qo'rqoq, irodasiz va ikki yuzlamachi degan gaplarni eshitishni istamayman. Ikki yuzlamachi sensan, Tigelin. Chunki hozir o'yin o'ynayapsan. Eshitishni istamaganim uchunmi? Axir bir daqiqa avval imperatorni askarlar bilan qo'rqitgan eding. Hukmdorim, bunday fikr birorta odamda paydo bo'lishiga, ayniqsa huzuringizda ko'zingizga tik qarab gapirishga jur'at etishiga yo'l qo'ymang. Uni jazolang. Do'stligimga shumi javobing? Hukmdorim, bu haqiqatni sodiq do'st sifatida aytdim. Uni jazolang. Uni jazolashimni istayapsizmi? Ammo u meni do'stim. Bu qalbimni yaralagan bo'lsa ham bilib qo'ysin. Bu qalb nobakor do'stlarni doim kechiradi. Hamisha. Ligiya bilan uchrashdingmi? Ha. Bugun imperator Rimdagi yong'inni nasroniylarga to'nkash haqida qaror qabul qildi. Hozirroq ligiyani olib Alp ortiga yo Afrikaga qoch. Xo'p. O'zing bilan oltin, qurol, xizmatkorlar va nasroniylarni olib ket. Venitsiyami? Ha, hojam. Balki Petroniydir. Ziyrakligingizga tasannolar aytaman. Ha, bo'lishi mumkin. U ham bo'lishi mumkin. Nega nasroniylar yonini olganini endi tushundim. Petroni nasroniy dinida. Petroni davlat dushmani. Bunga ishonadi deb orzu ham qilmang. Chunki birorta ham gapingizga ishonmayman men. Ammo Ali Himmat Venitsiy ular e'tiqodini qabul qildi. Pomponiya ham nasroniy, kichkintoy Avl ham, hatto go'zal Ligiya ham. Hukmdorim meni xafa qilganim uchun ulardan o'ch olib, alamdan chiqishimga ruxsat bering. Sizga ustoz Pyotrni, Lina Glavka va Krispni topib beraman. Sizlarga yuzlab xristianlarni, ularni ibodatxona va qabristonlarini ko'rsataman. Hukmdorim, qizimiz uchun qasos oling. Shoshilish kerak.
aks holda militsiya ligiyani yashirib qo'yadi. 10 ta askar bilan hoziroq yo'lga tush. Hojam, urus qanday qilib Krotonni jonini olganini ko'rmadingiz? 50 kishi bersang, uzoqda ularni uyini ko'rsatardim. Hukmdorim, Petroniyni ham ta'zirini berishga nima deysiz? Yo'q, hozir emas. Odamlar ishonmaydi. Hozir boshqa qurbonlar kerak. Ularga keyinroq navbat keladi. Bor. Men hammasini tutib beraman, ishoning, hammasini bitta qo'ymay. Tangrim, bizni himoya qil. Nasroniylarga o'lim. Ularni sherga yem qilish kerak. Jazolash kerak. Jazolash kerak. Salom, rost so'zlovchi Petroniy. Hali ham Rimga nasroniylar o't qo'ymagan deb hisoblaysanmi? Nima deb o'ylashni mendan yaxshiroq bilasan. Dono va aqlliligingga tenglasha olmayman. Petroniy keldi. Nega Venitsiya kelmadi? U uyida yo'q ekan, hukmdorim. Uni ko'rsam xursand bo'lardim. Unga ayt, nasroniylar ishtirok etadigan o'yinni o'tkazib yubormasin. Jiyanim Venitsiya keldimi? Ha, bir daqiqa avval. Ligiya qayerda? Mamertings qamog'ida. Zindonda emas. Qo'riqchiga pora berdim. Unga xonasini bo'shatib berdi. Urs uni qo'riqlayapti. Nega uni himoya qilmabdi? 50 ta askar qurshovida qolishibdi. Endi nima qilasan? Uni qutqaraman yo u bilan birga o'laman. Qanday qutqarmoqchisan? Imperator sizni hurmat qiladi. Undan iltimos qiling. Ikkita qora yopinchiq va qilich keltir. Qamoqxonaga boramiz. Soqchilarga 100 ming sesterti ber. Tezroq qo'yib yuborishlari uchun ikki barobar so'rasa ham ber. Yo'qsa kech bo'ladi. Hayotim qil ustida. Imperatordan umid yo'q. Menga emas, atrofidagilarga quloq solyapti. Ligiya Poppeyaning g'azabiga duchor bo'lgan. Menimcha uning iziga tushganiga ancha bo'lgan. Nasroniylarga o'lim. Uyingga ketishni maslahat berardim, Mermilan. Men bilan birga qaytar. Aks holda bo'g'ib o'ldiraman. Nasroniylarga o'lim. Kayfing oshgan ko'rinadi. Yo'limdan qoch. Imperator nasroniylar ishtirok etadigan o'yinga seni ham kelishingni tayinladi. O'sha tomoshada seni ruhiy azoblanishingni ko'rmoqchi. Balki shuning uchun bizni qamoqqa olmagandir. Aybdorlar jazolansin. Aybdorlar jazolansin. Nega bu yerdasiz? Qamoqni qo'riqlash buyurildimi? Ha, hurmatli Petroniy. Tigelin o't qo'yganlarni ozod qilishlaridan qo'rqyapti. Hech kimni kiritmang deb buyurildimi? Ha, janob. Rahmat, Niger. Galgov tog'i ustida Isoni hojga qoqishganini ko'rganman. Hojni tik ko'tarib, uni barcha odamlar ko'rishi uchun yerga mahkam qoqib qo'yishdi. Uning biqiniga nayza sanchishganini va u qanday o'lganini ko'rdim. Azizlarim, hammangizni haqqingizga duo qilib, sizlarga oq fotiha beraman. Bu o'tkinchi dunyoda azoblarga bardosh berib, abadiy hayotga erishing. Legiyani qamab qo'yishganini eshitdim. Ustoz, siz Isoni tanigansiz.
Ligiyani himoya qiling. Qalbini qo'rquv egallagan odamlarga aytgan gapimni eshitdingmi? Hatto Iso ham tuhmatdan azob chekkan. Eshitdim, ustoz. Agar qon to'kilish kerak bo'lsa, uni emas, meni jonimni olsin. Meni azobga duchor qilsin. Men chiday olaman. Ammo uni qutqarsin. U sizni eshitadi. İltimas. Sizni taniyman, muhtaram janob. Uni soqchilar va urs qo'riqlamoqda. İçkariga kirishim kerak. Kirita olmayman, Venitsiy. Maktub yozib bersangiz, soqchilar orqali egasiga yetkazaman. Meni to'g'ri tushuning. Minnatdorman. Janob, xilonga yo'l bering. To'xtang. Salom, Xilon Xilonit. Ha, yaxshimisan, yigitcha. Vaqtimni olma. Men do'stim deganing yoniga shoshayapman. Ligiyani sen sotdingmi? Sen esa meni savalatding. Ha, seni xafa qildim. Menda iltimosing bo'lsa, Evklindagi uyimga borib navbat kut. O'sha yerda mijoz va mehmonlarni qabul qilaman. Kech qolmadimmi? Yo'q. Nega ismli qizni surishtir degan edingiz? Afsus, uni topa olmadim. Ey Parvardigor, o'zing bizni asra. O'zing himoya qil. İmperatorga şon-şaraflar bo'lsin. İmperatorga şon-şaraflar bo'lsin. Ey Parvardigor, bizni o'z panohingda asra. Bizga mustahkam va bukilmas iroda ber. Ligiya. Muhtaram janob, ular qamoqda qolishdi. Ligiya betob bo'lib qoldi. Urs uning yonida. Kimsan? Ustoz Pyotr seni uyumda cho'qintirgan edi. Keyin bizga vas aytgani esingdami? Yodimda. Senga omonlik tilayman. Minnatdorman. Omon bo'l.
U qamoqxonada qolibdi. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bizni kuzatishyapti, kulib tur. Greg, odamlarni tilka pora bo'lganini ko'ra olmayapsanmi? Odam etik do'z bo'lmagan, shuning uchun yamashni bilmayman. Bir narsada xato qilding. Sen qaroqchi bo'lib tug'ilgansan. Ammo iblisga aylanding. Buni ko'tara olmaysan. Ko'taraman. Mana ko'rasan. Meni ursi yubordi janob. Ligiya betob. Ahvoli og'ir ekan. Qamoqxonaga qanday kirding? Jasadlarni olib chiqishga yollangandim. Bugun jasad ko'pmi? Bir ikkita bor, lekin tonggacha ko'payadi. Bu siz misiz, janob? Uni ozod qilgani keldingizmi? Yo'lni bilsang ayt. Siz bilasiz deb o'ylagandim. Qanday kirdingiz? Nazoratchini sotib oldim. Ligiya yuziga latta bog'lab meni o'rnimga bu yerdan chiqib ketish kerak. Jasadlarni tashishga yosh yigitlar yollangan.
Askerler onu tanımaydı. Qanday bo'lmasin Petroni uyga yetib olsa, keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Menga ishon. U rozi bo'lmaydi. Chunki seni sevadi. Yurishga umuman majoli yo'q. Sekinroq gapir. Kelishingni bilardim. Ligiya. Men betobman. Bu yerdaman yoki boshqa joydaman, baribir o'laman. Vaqt soatim yetgan ko'rinadi. Yo'q, yo'q, Ligiya, yo'q. Hali uzoq yashaysan. Ustoz ishonishingni aytdi. Tangri senga madad beradi. Ko'p yashamadim, ammo Tangri menga muhabbatni ato etdi. Seni sevaman. Meni yodingdan chiqarma. Eslab tur. Va'da ber, Mark. Ligiya. Va'da beraman. Gapimga ishon. Seni juft halolingman. O'z onasining qotili. Senga ham jazo bor. Rafiqang bilan akangni qotilasan, zolim hukmdor. Senga oliy jazo muqarrar. Iblis, bilib qo'y, seni dahshatli o'lim kutmoqda, qotil. Vaqting oz qoldi. Tirik murdasan. O'liming yaqin, kelajak avlod seni umrbod la'natlaydi. Tangrim jafokashlarga madadkor bo'lsin. Hukmdorim, iltimos, Ahayaga jo'nab ketaylik. U yerda sizni shirin hayot va shon-shuhrat kutmoqda. U yerda odamlari sizni xudodek ko'radi. Bu yerda esa faqat dahshat. Nimadan qo'rqyapsan? Nasroniylar xudosidanmi? Hukmdorim, qariya to'g'ri aytibdi. Maslahatiga quloq tuting. Ularda chindan ham nimadir bor. Ko'p azob chekishmadi. Bu tomoshani men emas, Tigelin uyushtirdi. Ha. Men ularning xudosidan qo'rqmayman. Unga tupuraman. Bugundan boshlab ularni tilini kes, yo og'ziga latta tiqishni buyur. Ha. Ularning ovozini olov o'chiradi. Yo, qasizmi? Qariyani ahvolini bir tomosha qilinglar. Ammo endi tomoshangizga boshqa qatnasha olmayman. Ma'zur tuting meni. Ko'tara olmaysan degandim. Chanqab ketdim. Suv ichgim kelyapti. Yo'q, yaxshisi sharob ichaman. Uni ko'zdan qochirma. Jazo vaqtida yonimda bo'lsin. Glavka! Seni kechirdim. Meni kechir. İso nomi ila. Meni kechir. Glavk! Odamlar! Odamlar! Rimliklar! Nasroniylar aybsiz, ularga tuhmat qilishdi. Rimga o't qo'yishdi, imperator buyurgan. Neron Rimga o't qo'yibdi. Bu Neron ekan, u jinoyatchi. Neronga o'lim, yo'qolsin zolim hukmdor. O't qo'yganga o'lim. O'lim! Kimsan? Tarslik Xavori Pavelman. Men la'natga uchradim. Nima istaysan? Seni xalos etmoqchiman.
Meni kutqara olmaysan. İsa tavba qilgan qaroqchini af etganini bilasanmi? Men uchun af yo'q. Yo Tangrim. Bu bechoraning azobi va ko'z yoshlariga bir nazar tashla. Marhamatingni darig' tutma. O'zing rahim dilsan. Uning gunohlarini kechir. Xilon, Xilonit. Seni ota, o'g'il va muqaddas ruh nomi ila cho'qintiraman. Amin. Ey Tangrim. Marhamatingning cheki yo'q. İmperatorni haqorat qilgan qanday jazoga tortiladi? O'limga. Ammo ertaga tomosha oldidan mast bo'lib xushimni yo'qotgan edim. Shaharga nasroniylar o't qo'ygan desang, jazoing ancha yengillashadi. Savalanib shahardan haydalasan. İlacım yok hocam. Nega ilacın yok? Nima uchun axir mast deding? İlacım yok hocam. Nasroniylar o'limini ko'rding. Ular kabi olmoqchimisan? Men ham shu dinni qabul qildim. Chindan ham aqldan ozibsan. Hoziroq ulardan yuz o'gir. Ilojim yo'q. Iloging bor. Yuz o'gir. Xo'sh, voz kechasanmi, Grek ko'ppagi? Gapir. Voz kechasanmi, yo'qmi? Yo'q. Tilini sug'urib oling. Go'yo yashamagandekman. O'ylashimcha qayta Gretsiyada tug'ilsam kerak. Yangi shon-shuhrat va abadiy hayot uchun. Neapolisda sizni kema kutmoqda. Ertaga yo'q, jo'nashga tayyorman. Hukmdorim, avval menikiga, nikoh to'yiga tashrif buyursangiz. Nikoh to'yi? Kimniki? Venitsiy bilan Ligiyaning to'yi. Unga uylanishga o'zingiz ruxsat berdingiz. Buyrug'ingizni kutyapmiz, hukmdorim. Iltimos, Ligiyani qamoqdan ozod qilishlarini buyuring. Ha, bilaman. O'sha qiz va Krotonni o'ldirgan bahaybat qul yodimda. Demak, ikkisini ozod qilasiz. U imperator xohishi bilan qamoqda. O'zing aytganingdek, uning buyrug'ini o'zgartira olmaymiz. Xalq huquqlarini bilmasliging tufayli u qamoqda. Imperatorni bunga aralashtirma. Sen sodda odamsan, Tigelin. Ammo uni Rimga o't qo'yishda ayblolmaysan. Chunki shunday deb da'vo qilganingda ham imperator senga ishonmasdi. Petroni to'g'ri aytdi. Ertaga yo'q, uni qamoqdan ozod qil. Betobman, uyga ketaman de.
Ligiya, ko'zingni uzma. Ligiya. Buqa yengilyapti. Ularga past ketmang, olim panoh. Askarlar ham siz tomonda. Sitsiliyaga olib ketishing shart. Neapolisda kemam tayyor. Imperator tomonidan sizlarga xavf yo'q. Ammo Tigelin g'azab o'tida yonmoqda. U o'z zahrini menga sochishi aniq. Ligiya sog'ayishi bilan Pomponiy xonadoniga olib boraman. To'g'ri, hozirroq uni olib bu yerdan jo'nab ket. Qayerdaman? Petroni xonadonida. Palatinga bordim. Neron g'azabda. U Pyotr va Pavelni zindonga tashlashni buyurdi. Ular qatl etiladi. Askarlar yuborildi. Borib ularni ogohlantir. Yonida qol. O'limga mahkum etildingiz, Petroni. Tigelin imperatorni ko'ndirdi. Bir necha kundan so'ng ushbu qarorni sizga chopar olib keladi. Xojanga ayt. Yuborgan xabari uchun undan minnatdorman. Evnika. Evnika. Bilasanmi? Bundan buyon sen cho'ra emassan. Umrbod sizni qulingizman. Ammo bu xonadon, undagi jamiki narsalar, xizmatkorlarim, yerlarim,
Podalarım endi senga tegishli. Nega bunday deyapsiz? Evnika. Men xotirjam o'lishni istayman. Rahmat hocam. Venitsiya va Ligiya Sitsiliyaga yetib olishdi. Ularga bora olmayman deb maktub yozdim. Sitsiliya ular uchun jannat bog'iga aylansin. Marmar ustunli uylarda esa oq kabutarlar in qo'yib o'zidan ko'paysin. Qadirdon do'stlarim, mana shu qadahni sizning salomatligingiz uchun ko'tarmoqchiman. Bunga minbat hech bir odamning labi tegmasin. Qarilik, kuchdan qolish hayotimizning so'nggi kunidagi hamrohimizdir. Ularni kelishini kutmay, hayotdan ko'z yumish mumkin. Hojam, nima qilmoqchisiz? Men sizlar bilan o'ynab, kulib, musiqa eshitib, keyin abadiy uyquga ketishni istayman. Hojam, meni yolg'iz tashlab ketmoqchi bo'ldingizmi? Neron bilan vidolashib keldim. Unga yozgan maktubimni sizlarga o'qib bermoqchiman. Hukmdorim, qalbingiz kecha-yu kunduz meni qo'msayotganini bilaman. Ammo ba'zi bir narsalarni eshitishga ortiq bardoshim yetmaydi. O'z onangiz, rafiqangiz va akangizni o'ldirganingizdan nafratlanmayman. Rimga o't qo'yib, begunoh odamlarni jazolaganingizdan ham xafa emasman. Sizga so'nggi maslahatim, o'ldiring, ammo kuylamang. Zaharlang, ammo raqsga tushmang. O't qo'ying, lekin soz chalmang. Sizga shularni tilab qoluvchi adolat tarafdori sodiq do'stingiz Petroni. Maktubda yozilgan gaplarni birovlarga aytib yurmang. Xursandchilik qiling. Do'stlarim, hammangizdan roziman. Meni yodingizdan chiqarmang. Alfato. Yo'q, ishonmayman. Uni hochga mahlab qatl etish kerak edi. Isyon ko'targan legionlarni jazolashni buyur. Galbani bu yerga bog'lab keltirishsin. Uni shu yerda qatl qilamiz. Gallarni hammasini yoqamiz. Tegalen bu la'natli shaharga yana bir bor o't qo'y. Endi hech kim yoningizni olmaydi, olam panoh. Qo'shinimiz bugun Galbani imperator deb e'lon qildi. Yolg'on. Hammang menga qarshisan. Qarorni senat qabul qiladi. U menga quloq solishi kerak. Agar motam libosida ular qarshisida chiqsam, ko'z yoshlarimni ko'rgan senat a'zolari menga qarshi chiqisholmay qoladi, to'g'rimi? Senat o'z hukmini chiqarib bo'ldi. Siz urf-odatimiz bo'yicha qatl qilinasiz. Qanaqa urf-odat? Bo'yningizga ayri solib kaltaklashadi. Keyin jasadingizni sherlarga tashlashadi. Zudlik bilan qochishingiz kerak, hukmdorim. Faqat qochib qutulasiz. Vaqtingiz oz, hukmdorim. Shahar tashqarisida bog'li koshonam bor. Sizni o'sha yerga yashiramiz. Qoching, hukmdorim.
Galiba! Galiba! Yaşasın galiba! Ortumdan yürüyün oğlan panah. Bizni ko'rishdi. Endi qayerdaligingizni bilishadi. Qochadigan joy yo'q. Ertami kechmi baribir topib savolashadi. Qo'rqoqlik sizga yarashmaydi. Bu isnod hukmdorim. Isnod bo'lsa, shu yerdan qo'rqasang. O'lim soatim yaqinlashdi. Shu yerdan qo'rqasang. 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 Katta iste'dod sohibi o'lmoqda. Yo'q. Hali vaqt soatim kelmadi. Yo'q. Yashashni istayman. Hozir emas. O'zingizni tahqirlashga yo'l qo'ymang, olam panoh. Hali vaqt soati kelmadi. O'rlashlarga yo'l qo'ymang. Ular shu yerda, shoshiling, olam panoh. Hali bunchalik o'zimni baxtiyor his etmagandim. Men sevgini qoning jo'shib, zo'r istak, xohish deb o'ylagan edim. Ammo bu ulkan tuyg'uni naqadar orom baxsh ekanini ko'rib turibman. Ligiya. Men seni asragan Tangriga bosh egaman. Seni sevaman, Mark. Ustoz, yolvoraman, Rimni tark eting. Ta'limotni qanday yo'l bilan bo'lsa ham saqlab qolishga harakat qiling. Ustoz, tongda nazariy sizni kuzatib qo'yadi. E'tiqodimiz haqqi, Rimni tark eting. Agar halok bo'lsangiz, muttahamlar shod bo'ladi. Nomingni ko'klarga ko'tarib sharaflay, Tangrim. Seni rizoliging bilan yo'lga tushaman. Bizga yaqinlashib kelayotgan nurni ko'rayapsanmi? Ko'rmayapman, ustoz. Ustoz, sizga nima bo'ldi? Bu belgi. Uni ko'rayapman. Shaharni tark etayapman. Xalqimni tashlab ketyapsam, u holda o'zim Rimga qaytaman. Mayli. Meni ikkinchi bor xochga qoqissin. Ustoz Pyotr, endi qayerga boramiz? Rimga qaytamiz. Meni o'rnim o'sha yerda.
Film O'zbekiston tarixi telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.